qadrli muxlislar, biz hozir Oltiariq tumanidamiz. Eshitganmizki, Oltiariqning turklari, Oltiariqning bodring va uzumlari dunyoda ma'lum va mashhur. Dovug'i ketgan o'sha dehqonlar bilan bugun biz uchrashishga muvaffaq bo'lamiz. Tomorqasidan unumli foydalanayotgan dehqonlar bilan bugun biz suhbatda bo'lamiz. Qani ketdik. Hozir mening yonimda Oltiariq tuman hokimiyatining matbuot rahbari turibdilar. Faxriddin aka, assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Yaxshi keldik. Rosa bir olam taassurotlar bilan kelganmiz va yaxshi niyatlar bilan qadam rajida qildik. Aytingchi, bu tumanda qancha aholi yashaydi va ular asosan nimalar bilan mashg'ul? Hozirgi kunda biz Oltiariq tumanimizda 200 mingdan ortiq aholisi mavjud. 42 ming gektar yer maydoni tashkil qiladi Oltiariq umumiy yer maydoni. Hozirgi kunda Oltiariq tumanimiz aholisi, mana hozir o'zlaringiz kirib ko'rasizlar, Oltiariq tumanimiz dehqonlarini mirishga ortishmaydi. Hozirgi kunda har bitta xonadon egalari tomorqalardan unumli foydalangandan keyin bitta mavsumda o'zida, ya'ni bitta shu bahor oyidan boshlab bitta yer maydonlaridan 4 xil mahsulotlarni olishadi. Ya'ni uzum tokdagidan oziq-ovqat mahsulotlari, karamdan tortib boriki boshqa sabzavot mahsulotlarini ekishadi. Hattoki hududlarimizda o'sha tomorqa yer egalarini yerlardan bo'sh qolmasligi uchun hattoki qopda ham kartoshkalarni, ba'zi bir ko'chatlardan daromad olayotgan fuqarolarimiz bor. Yaxshi. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz davomida albatta siz mana shunday xonadonlar haqida aytib o'tasiz va ko'rsatib o'tamiz. Biz muxlislarimizga esa mana bu dehqonchiliklarning sir asrorlari haqida ajoyib ko'rsatuv va ma'lumotlarni berib o'tamiz. Muxlislar, biz hozir Oltiariq tumanidagi Toshobod mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Mening yonimda mazkur mahallaning raisi turibdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsizlar bizning mahallaga. Rahmat. Bugungi kunda mahallada qancha aholi istiqomat qiladi? Mahallamizda 560 ta xonadon bo'lib, 900 ta oilaga mansub, 3165 ta aholi yashaydi. Hozirgi kunda bizning mahallalarimizda qishloq xo'jalik ekinlarimizdan barcha shug'ullanishyapti. Oddiygina hozir bir fuqaromizdan tortib o'rta hol oilalarni birga ko'ramiz mana. Aytingchi, bugun bizni qaysi bir xonadonga mehmonga taklif qilmoqchisiz? Men hozir Manazar Bahodir xonadonga sizlarni taklif qilaman, chunki u xonadonda tadbirkorlik bilan ham, dehqonchilik bilan ham shug'ullanadi, o'zingiz mana guvoh bo'lasizlar. Aha, ketdik bo'lmasa. Bahodir! Bu Bahodir! Mana aytgandingiz. Manazar, alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qolqay, tuzingmi? Xonadonlar tinchmi? Rahmat. Assalomu alaykum yangajon, yaxshimisiz? Ro'zg'orga baraka ko'rsatuvining muallifi Gulruxsanova bo'laman. Tanishganda xursandman. Mana shu xonadon dehqonchiligini mana ko'ryapsizlar. Ham tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Tvorog pishirib sotadi, aholiga yetkazib beradi. Chevarlik qiladi. Mana o'zidan so'raysizlar, aytib beradi. Bo'ldi, rahmat. Rais bo'l, rahmat sizga. Yangajon, assalomu alaykum. Yana bir bor tanishib olamiz. Ismingiz? Hasanova Ozodaxon. Hasanova Ozoda. Husanova Gulruh. Tanishganimdan xursandman. Bugungi kunda qancha tomorqangiz bor hozir? Xonadonimiz 10 sotikdan iborat. Birinchisi 3 hosil olamiz 1 yilda. Birinchi daromimiz karam. Ikkinchi daromimiz kartoshka ekamiz. Uchinchisiga lo'ya ekamiz. Yaxshi darom olamiz. Bir yil ichida, demak, 3 marta mana shu marta, 3 marta hosil olamiz. Yerni qiynab qo'ymaysizmi? Yo'q, o'shanga yarasha o'g'itini beramiz, dorisini. Yaxshi. Hozir adashmasam karam ekilgan-a? Karamni qanaqa navidan ekilgan?
Karamda Gulkaram navida ekilgan. O, ana, bugun chiligi Gulkaram. Chiligi Gulkaram. Biz ko'rsatuvlarimiz davomida hali Gulkaram haqida umuman suhbatlashmaganmiz. O'ylaymanki, Gulkaram haqida yaxshi-yaxshi bilimlarni bugun sizdan o'zlashtiramiz. Mayli, ketdik bo'lmasam. Hozirda Gulkaram yetishtirishni bilmaganlar uchun qanaqa bir tavsiyalarni berasiz va Gulkaramni qachondan boshlab yerga qadagansiz? Ha, Gulkaramni dekabrda 20-larda urug' tashaladi. Pandikka, varenkaga ko'chat qilib, uni katta qilinib, yanvarda yanikiga ekiladi klonkaga. Tega dori solib, o'g'itini silitra solib ekiladi. Shundan keyin suvni kunora suvni berib, dimlab turiladi. Shundaycha fevralda chopib, ochib, yana dori solinadi. U ham silitra o'g'iti bilan suv beriladi. Undan keyin martga o'tib, klonkasini ochib tashlaymiz. Buni yana keyin yana dori solib, chopib, o'g'itini berib sug'aramiz. Qancha vaqtda bu hosilga kiradi? 2 oyda hosilga kiradi. Aytingchi, buni hosilidan qancha daromad ko'rish mumkin? Buni hosilidan karamda endi sotigizga qarabdi. Sotikka qarab biz endi 1.5 ming tekyapmiz. 5 million hosilimiz bor daromda. Daromadi 5 million. Qancha xarajat qilgansiz? 1 million xarajati bor. 1 million xarajat qilgansiz. Qo'l mehnati, chevar tagini yumshatasiz, o'tlardan tozalaysiz. O'zimizni qo'ldan chiqadi. Men odam ishlatmayman. Gulkaramni bozori qanday bo'lyapti? Bir yaxshi, kilosi 6 mingdan sotyapmiz. 1 kilosi. Ha, necha kilogacha qildi? Eng og'ir tarozi bosgan. 1 kiloyi 200 bo'ladi. Bu karamda oldin mevasi katta bo'lish uchun mahalliy o'g'it beriladi, chunki mevasi katta bo'lish uchun. Mana sizlarga qana uzilishni ko'rsatib beraman. Voy. Bu necha kilo hozir bosadi deysiz? 1 kilo bo'ladimi? 1 kilo bor. Mana shu 1 kilo. Kattasi 1 kilo 200 bo'ladi. Mana bundoq qilib, buni chiroyli qilib bozorga chiroyli qilib chiqaramiz. Mana. Qana? Xo'sh, mana. Shunday qilib, mana biz bozorga chiqaramiz mana. Mana qadrli muxlislar, o'z xonadonimizda yetishtirilgan gulkaramlar, gulkaramdan qanaqadir taomlar tayyorlashni ham bilasizmi? Salatlar tayyorlayman. Salatlar tayyorlaysizmi? Opajon, agar xo'p desangiz, men ham bittagina gulkaramni o'zim uzib ko'rsam maylimi? Mayli. Siz tayyormisiz? Hozir. Hop. Ozodapa, mana hozir men gulkaramni o'zim uzib ko'ring. Gulkaramga tegmaslik kerak. Ha, tegdi-da, nima pichoqni qaqib qo'yadi. Ruzg'orga baraka ko'rsatuvini tomosha qilib turgan muxlislarga yana bir marta eslatib qo'ymoqchiman. 1 million xarajat qilib, 5.5 milliongacha daromad qilishingiz mumkin. 20 dekabrdan boshlab harakat qilsangiz, ish qiyinmasan, adashmasan, ish ham mehnati ham uncha qiyin emas. Harakat qilsa bo'ladi. Bu yerda molxonangiz bormi? Bu yerda molxonam bor. Sizga mana Gulirahon kursa, sigir sog'ish jarayonini ko'rsataman. Avval oyog'ingizga kiyib oling. Keyin mana mol sog'adigan xalatimni kiyib olasiz. Nega mol sog'ishga ham alohida bir kiyim? Ustingizdan hid keladi. Ustingiz toza turish uchun molga atini xalat qilib qo'yganman, oyoq kiyim. Oyoq kiyimammi? Oyoq kiyim. Tayyor, mana xalatni ham kiyib oling. Voy, ozodapa, sizga ham mikrofon rosa yarashdi. Jurnalistlik qilsangiz bo'lar ekan. Endi buni tvorog qilamiz, to'g'rimi? Buni separator qilib, qaymog'ini ayirib, keyin tvorog qilsa bo'ladi. Tvorog tayyorlaymiz. Ungacha buni separator qilib bo'lib, qaymog'ini qaymoq ayirib, endi pishirib qaynatamiz bu sutni. Qaynatganimizdan keyin axlat qatiq solib, tvorogga tayyorlaymiz. 4 soatcha ichida qaynatsak, tvorog tayyor bo'ladi.
Oho, bizdan buncha vaqtimiz yo'q. Albatta siz og'zaki tushuntirib berasiz menga. Sizni o'ylashimcha gazingiz yo'q, ha? Uyda. Gaz yo'q. Faqat gaz ballonlardan foydalanasiz. Foydalanaman. Bo'sh vaqtingiz bo'lmas ekan-a? Yo'q. Bo'sh paytimda chevarchilik bilan shug'ullanaman. Qishloqdagi ayollarning kiyimlarini siz tikib berasizmi? Ha, paltolar tikaman, ko'ylaklar tikaman. Qishda ko'proq paltolar tikaman, kurtka. Talab qanaqa masalan tikuvchilikka hozirgi kunda? Hozirgi kunda endi chokizga qarashadi. Chokiz chiroyli bo'lsa, klient ko'p bo'ladi. Meni qishin yozin klientim naqa qo'lim bo'sh qolmaydi-da. Har doim buyurtman bo'ladi. Qarang, hozir shogirdlaringiz ham bormi tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha? Ha, shogirdlarim ham bor. 4-ta 5-ta shogirdlarim bor. Nechasini tayyorlaysiz ularni? Qancha vaqtda shogirdlarni yetishtirib bo'lasiz? Bir oyga 150 ming shogird, bitta shogirdga o'rgatishim uchun ular endi o'zini qiziqishiga qarab 2 oyda, 3 oyda tayyor bo'ladi ular. Qo'lidan kela boshlashadi ular ham. Xolingiz juda ham bir faizli xonadon ekan. Hatto tomorqangiz ham bo'sh emas. Og'ilxonangizda ham qancha sigirlaringiz bor. Mana qumxoningizda gazingiz bo'lmasa, bir choyingiz qaynab, ovqatlaringiz pishib yotibdi. Baxtlimisiz? Allohga shukr, hamma sharoitimiz bor. Xudoga shukr, bolalarim, xo'jayinim, hammamiz tan jonimiz sog'. Nechta farzandingiz bor? Farzandim, 3-ta farzandim bor. Maktabga chiqishganmi? 2-tasi maktabga chiqqan, nevaram bor 1-ta. Voy! 1-ta qiz chiqarganman. Ana, bilib olding. Qarang, nabirangiz ham bormi? Necha yosh ular? 1 yosh bo'ldi. Ana, yaqinda bo'lmasam turmush qurgan ekanda hali. O'choqqa ovqat ham qilasizmi? Ovqat ham qilaman. Hamma ovqatni qilasiz. Yo'q, oshlarni ko'proq. Ha, oshni ko'proq. Yo'qat, endi gaz balonimiz bor. Qoyda kelib turadi mahallamizga. Yaxshi. Gaz balonda qilamiz. Uyni isitishchi. Uyni isitish. Mana mehnat qilganimizni sharofatiga konditsionerlar qilib olganmiz. Konditsionerda o'tiramiz. Issiqimiz, ha. Issiqlaringiz bor. A svetchi keladimi elektr toki? Ana qaynadi. Xo'jayinda oyligi plasida, uyda turgan joyimizda klik orqali svetga to'lovini qilamiz. Qishloqlarda svet yo'q, svet yo'q deydi. Unaqa muammo yo'qmi sizda? Yo'q, yo'q. Hozirda muammo yo'q. Emishki, pulg'onni suvdan ichgan odam yana o'sha hududga qaytib kelar emishlar. Chunki bu borada oltariqliklarni ham hazilomiz, hazillari, askerlari rasa ko'p ekan, to'g'rimi? Pulg'onning suvi rasta shirin ekan. O'choqqa bo'lgan choy ham mazali bo'ladi deb eshitgan edim va rostdan aytishgan ekan. Maza qilyapti. Ko'ra, chalqiz choyi shirin bo'ladi. Shunday. Hurmatli tasvirchilarimiz, rejissyorim, albatta sizlarni ham mana shunday chiroyli pulg'on suvga taklif qilib qolaman. Qadrli muxlislar, bu Toshobod qishlog'idagilar barchasi o'choqda ovqat qilishadi. O'choqda mana shunday qora kuyalarga botib, choy damlashadi desangiz adashasiz. Bu yerda bir ajoyib oshxonasi ham bor ekan. Men hozir sizlarni mana shu yerga taklif qilib qolaman. Ozod opa, to'g'risi oshxonangizga juda ham havasim keldi. Masalan, har qanday shaharliknikidan qolishmaydigan darajada oshxonangiz bor ekan. Gaz bormi? Gaz bor. Qani, o'sha oqma gazingizni menga ko'rsating. Gaz balon. Gaz balonlik. Ha, gazingizni ko'rsating. Qani, yoqib. Yangi chiqqan gaz, mana gugitsiz, mana zajgalka o'zi yonaveradi. Gaz balonni o'zi qani? Gaz balonni o'zi tashqarida. Ha, demak, siz gaz balon orqali yerdan tashqariga kirgizgansiz, bemalol buyurdan yoqib ishlataverasiz. Xavfsiz siz. Xavfsiz bizga, ha. Yaxshi. Bu yerda tikuvchilik anjomlaringiz ham bor-a? Bitta, ha, tikuvchilik. Siz asosan qaysi vaqtda tikuvchilik qilasiz? Men ittalabda eshiklar ishlarini, dehqonchiliklarimni qilib olib, faqat 12-da kirib, 4-gacha mashina ish qilaman. 12-da ha, abitdan keyin. Abitdan keyin. Tushlikdan keyin kirib, 4-gacha tikuvchilik qilaman. Undan keyin endi yana chorvachilik, xo'jayin kelish, ovqat bolalarim uchun. Ha. A turmush o'rtog'ingiz ham sizni mana shu ishlaringizga qarashadilar? Albatta. Yo'q, to'g'ri xo'jayinim. Mehnatkash, ichmaydi, bemani yurmaydi. Meni yonimga kirib, shu xo'jayinim ham qiladiki, endi men ham qilaman.
agar sir bo'lmasa. Necha yoshga baho berasiz? Men hozir turishimga hali yigitmiz-u. 20 yosh beraman. Rahmat. Ey, yashang. Aljon aka, necha yildan beri mana shu dehqonchilik bilan shug'ullanasiz? 18 ga kirganimda boshlaganman dehqonchilik qilishda. Hozir yoshim 67 da. Ana 70 ga qarab ketyapsiz, lekin qo'lingiz hali ham dehqonchilik. Ertalab turib kechgacha, xudo xolasa, mana shu shaharliklarni noz ne'mat bilan to'ydiramiz deb harakat qilamiz. Mol bor, qo'y bor, mana asalari bor, hamma narsamiz bor, xudo xolasa, xudoga shukr. Demak, hech nimani bozordan sotib olmaysiz? Yo'q. Mana kartochka ekkanmiz, mana bir oydan beri endi nimaga o'tdik. Bozordan olishga bo'lmasa, kartochka nimamiz kuniga kartochka qo'yib yesak ham yetadi. Ana. Bultur 600 kilo, 700 kilo kartoshka ko'rib oldik mana ko'chadan. Hozir chiqqanimizda ko'rasiz. Bo'ldi. Hozir bodringlaringiz haqida gaplashsak, Aljon aka, bodringlarni qachon bu issiqxonaga o'tkazdingiz-u, hosil olishga qachon ulgurdingiz? Bu bodringlarni fevralda oxirida aka kichina nima qilib ekkanmiz, qo'lbola sichqona qilib, uni ichiga o'tqalar boshqa qilib mana yetishtirdik. Mana hozirgi kunda bozorga olib chiqib sotyapmiz. Ana, bodringdan qancha daromad qilyapsiz? Endi 5000, 6000 daromad qilyapmiz. 5 million, 6 million. Ha, 5 million so'm, 6 million so'm atrofida daromad qilasiz. Xarajati qanchaga chiqib ketadi endi? Endi xarajati bir 2 millionga yaqin chiqib ketadi. Ko'pi mana. Nechi sotiq tomorqa bu issiqxonaniki? Issiqxonaniki 3 sotikka bormaydi, 2 sotik oshiradi. Demak, bu hali issiqxonani boshlanishidagi daromadingiz. Hali bu issiqxonadagi bodringlar yetilib, hammasi sotib bo'lganingizcha, demak, daromadingiz undan ham oshishi mumkin. 15 millionga boradi. Oshishi mumkin. Yashang. Ana endi bizga siz limonlik issiqxonangizni ko'rsatsangiz maylimi? Yuring, mana birga ko'ramiz. Yuring. Qadrli muxlislar, biz hozir Xandak usuldagi issiqxona yonidamiz. Bu issiqxonaning afzalliklari shundaki, bunga qo'shimcha isitish jihozlari zarur emas. Qishning harorati qancha minus gradusga tushib ketgan taqdirda ham o'simliklarni sovuq havodan Xandakning o'zi himoya qiladi. Yerning tagidan chiqayotgan issiqlik ularni himoya qilib turadi. Va bu yerda hozir limon daraxtlari aynan gullab turgan ekan, Alijon akani aynan mana shu yerda suhbatga chorlaymiz, ketdik. Qanday tushamiz? Demak, bu yerda norvon bor ekan. Oy. Voy, buning hidini qarang. Qarang. Qimmatbaho atirlarda ham limon gulidagi atirlarning hidi yo'q-da. Qarang, juda ham chiroyli va xushbo'y hid. Vaqt tush biroz qiyin ekan. Aljon aka, qayerdasiz? Bobojonimdan, buni tushish juda ham qiyin ekan-ku. Men yoningizga boryapman, mana asta-asta. Bu nima uchun? Alo, alo. Mana ushlab qo'ygan limonlar, mana bitta shoqida, mana shuncha shoqida mana 5ta, 6ta mana ushlab qo'yildi. Yilgi yangi yilda nimasi? Tikoni bor, ishoralar. Limon deb tikoni bor. Ana. Qarang, bu bo'lajak limonchilarmi? Ha, bil, mashinalar kuzga borib katta monaqa nimalarni 6ta, 7ta limon qilib beraman. Mana shu bir tup nimasi mana. Bultirgidan qolib ketgan nimalari bu? Qandak usulida qazilgan issiqxonada limon yetishtirish osonmi, qiyinmi? Bu qishda saqlash uchun bu oson. Nimaga aytsiz? Bir o't yoqmaysiz, isitmaysiz. Shunday yashlab nima qilib qo'ysiz, bo'ldi. Jar bo'lmasa, ikki qatar plyonka tikib qo'yasiz, shu bilan bo'ldi. Bu hech qanaqa boshqa narsa keragi yo'q. 4 yil, 5 yildan beri hosilini olyapmiz. Bultur 20-chi yilda shu mana shu issiqxonadan 4 million 200 minglik limon sotdim. Ham qolganini o'zimiz qandoshlar bilan mahalla ko'yda dorilikka so'ragan nimalarga beramiz. Yerning ustidagi limon ko'chatlari ko'proq hosil beradimi yoki yerning ostidagi limon ko'chatlarimi? Yo'q, farqi yo'qmi? Farqi bor. Yerda
ostidagida mana bu biznikidan ana balatda ekilgani hosili ko'p bo'ladi. Lekin shabada yaxshi deyadi. Bu balatda bo'lgandan keyin shabada yaxshi deyadi. Keyin nimasi meni mana unda meng tepasini ochib tashlagan taqdirimizda ham nimasi shabada yaxshi temaydi. Mana bu hozir dimlanib qolayotgan hisob bo'lib qo'yapti. U ham hozir ko'chatimiz jicha ko'plik qilib qo'yapti. Nimani? Qalin ekilgan. Qalinroq qilib qo'yapti. Boshida endi 2 metr, 2.5 metr joyga shu 25 metr, 26 metr teplisani uzuni bo'lsa, hozir shunga 10 nima ekkanman. Mana eni 6 metr. Mana shu yerda eni 6 metr. 6 metr, ha. Bo'yichi? Bunaqasi 25 metr. Shetdan o'sha 4 million 200 minglik bilturga 20-yilda shuna qilib sotib oldik. Biz vodiyliklarni gapga chechan desak, ular ishiga ham puxta ekan. Ishonmaysizmi? Mana qopda yetishtirilgan kartoshkalarni qarang. Mutlaqo joyim yo'q, yerim yo'q, lekin ish bo'lsa qilardim deb bahona qilmang. Ko'p qavatli uylarni ichida ham mana shunday qoplarga tuproq solib, chiroyli-chiroyli kartoshkalarni yetishtirsa bo'lar ekan. Alijon akaning aytishlariga qaraganda, bitta qopdagi mana shu kartoshkadan 6 kilogrammgacha kartoshka yetishtirsa bo'lar ekan. Ishonmaysizmi? Hozir Alijon akani o'zlaridan bilib olamiz. Mana kartoshkani ekib qo'ydik. Ko'tarilgan sari bunga yana turpoq solib qo'shib boramiz. Suv vaqtida suvini beramiz. Mana shundan 6 kilo hosil olish mo'jal bor. Bir ta qopda nimadan 6 kilo. Bitta qopdagi, bitta kartoshkadan. Bitta kartoshka. Hozir 1 kilo kartoshkamiz eski kartoshkalar hozirgi kunda 5000 so'm, yangi kartoshkalar 10000 so'm. Mana 6 kilo kartoshkangiz naqd qopni o'zida bo'lar ekanda. Xudo xolasa niyat bor. Izlagan imkon topar deb shunga aytishsa kerak-da, to'g'rimi Alijon aka? To'g'ri. Qishloqda hamma xuddi shunday qilib yetishdi. Endi hamma hammasini o'zini nimasi bor, yo'nalishi bor. Mana biz mana bu pomidorlarni ko'ring. Pomidorlarni hammasini qorasini ko'rlab, mana shu yerga bir lapatkadan nima tashaganman. Mahalliy o'g'it. Mana endi buni mana shunda nima qilib ko'mib qo'ysak, buni ichida nima chiqadi? Bu mashinga o'g'it bo'ladi. Nimasi yaxshi rivojlanadi. Bu pomidori shirin bo'ladi. Nima bo'lgandan keyin dori qo'shilib sepilmaydi bu. Thank you.
toshlar yerlarda tepada suv kam. O'shaning uchun bunga buni suvni quyib oborib eksangiz 100% ko'karaveradi. Vaqt-vaqtda suvni berib tursangiz bo'ldi. Haligi ko'chat qilib eksangiz bir oyda 2 marta suv navatda yadi, masalan. O'shaning uchun ko'tara olmaydi suvsizlikni. Suvsizlikni ko'tarmaydi. Tomirovagancha, tomirovgandan keyin bir yilda bir marta sug'arsangiz ham o'rik qurib qolmaydi. Bu-chi? Bu suvsizlikni ko'taradimi? Yo'q, hay katta hozircha tomir olib katta bo'lguncha quyib turdi. Keyin yilga o'tkazayotgan paytingiz xaltani yechib tashlaysizmi mana shu qopni? Olib tashlaymiz. U suvni quygandan keyin mana o'zini mo'p qilamda pichada qirqib turib xaltasini olib chuqur joyga o'ziniga chuqur ko'lib, handak ko'lib shunday tashlab qo'ysangiz bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas. Ana, mana ko'chachilik bilan shug'ullanayotgan va ularga havaskor bo'layotgan insonlar vodiydan ajoyib innovatsiya. Siz ham mana shu qoplarni ichiga ham joyni tejab, ham sarmoyani tejab, demak, nihol ko'kartirib olsangiz bo'lar ekan. Qadrli muxlislar, Farg'ona viloyati Oltariq tumanidan tayyorlanayotgan turkum ko'rsatuvlarimizning bir qismi mana shu yerda yakuniga yetmoqda. Bizni kuzatishda davom eting va biz albatta bir-biridan ajoyib sizga dehqonchilik sohasidagi yangiliklarni va innovatsiyalarni yetkazishda davom etamiz. Qadrli muxlislar, bizni Telegram kanallarida ham kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Xayr, salomat bo'ling.